Ko'rishdan mumkin. Suvni yuzimdan. Imoratingizda фасадный plitka yoki termotravertin qiladigan bo'lsangiz, narxi necha so'm tushadi? 2025-yil iyun oyiga ko'ra hisoblab beramiz. Bir laykni bosib, remont boshlab qo'ygan yaqinlaringizga yarab turing. Boshladik aka. Фасадный plitkalarimizni afzallik tarafi devor tanlamasligi, karushni ustidan, suvoqni ustidan, sho'r chiqqanmi, izg'ar chiqqanmi bosib berilaveradi bu, xudo xohlasa. Фасадный plitkalarimizni 10 xil turi bor. Цвет larini rangi cheklanmagan. Любой цвет da, любой rangda chiqarib berib bilamiz. Turi ko'p, bo'lmasa 3D, bo'lmasa облицовочный varianti. Bularimiz 100 ming so'm edi, bularimiz 90 ming so'm edi. Endi biz hammasini 90 ming so'mdan qo'ydik faqat iyun oyi uchun. Sokollarimiz 80 ming so'm edi, bularning kvadrati 70 ming so'mdan yapib berib bilamiz. Фасадный plitkalarimizni o'zini garantiyasi 10 yil beriladi. Hozirda trendda bo'lib turgan termotravertinlarimiz hech qanday changdan, suvdan qo'rqmaydi. Ko'rishlaringiz mumkin. Bo'yajimizni sifatini keladigan bo'lsak, orqasi 3 cm penoplast bo'ladi, usti 1 cm travertin dosh bo'ladi. Bu mahsulotlarimiz yozda issidan, qishda sovuqdan himoyalaydi. Rasulbek aka, yomg'ir qora yaxshi dedi ekan, lekin bizani quyoshimizdan chiqchi dedi. Og'abek, bu yerimiz eng ko'p quyosh tushadigan yer. Bir yildan oshdi shu yerni urib qo'yganimizda. Bo'yajimizni sifatini 10 yil garantiya beriladi. Termotravertinlarimiz 120 ming so'mdan 140 ming so'm edi kvadrati. Endi bizlar shuni faqat iyun oyi uchun hammasini 120 ming so'mdan qo'ydik. Urganch fasad optim do'kon adreslari bu yon tomon telesentrdan kelaverishingizda ko'pirni teyindan, ya'ni sement skladlarning orqa tomonida joylashgan bo'ladi. Ko'pirdan oryon tarafimiz Mashaldan chiqasiz ko'pirdan va kola zavodni tayi bilan kelaverishingizda demir yo'lni bo'yida угловой joyda joylashgan bo'ladi. Telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz. Videoga layk bosib, yaqinlaringizga yorib qo'yishni unutmang. Video manfaatli bo'lmasa saqlab qo'ying.